pulini kerak bo'lsa oldindan berib qo'yishadilar. Mana shuni o'zi 13 ta tuqqan. 500 ming so'mdan 100 dollargacha sotiladi bulan bollari. Bollari sotilib ketdi. Juda ham qisqa muddatda sotilinadi. 20 kilolik quyon ko'rganman. Quyonga o'zi nima qilgan bu? O'zini egasiga topshiriladi. Xigol quyonlar go'sht yo'nalishida eng zo'r quyon hisoblanishadi. Nemetskiy Pyostri Velikan biz o'sha brendimizga, nomimizga do'q tushadi deb eson-omon voyaga yetib, rabochiy sistema kiradi. Quloq kallaga yarasha bo'lishi kerak. Quloqlari shalpayib, chiroyli bo'lib, katta bo'lib osilib turishi bilan 4 marta, 3 marta nasl ola olaman. Yevro standartda 22 santimetrdan uzuni o'sha brak. Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Ali Quyonchi va biz bugun mehmonda Jasu fermasiga keldik. YouTube kanalida Jasu brendi ostida faoliyat olib yuradigan Sunnat akani fermalarida. Bu yerdagi quyonlar asosan Strakach va Flander turiga mansub. Hozir mana shularni boqish, boshlash va bularni parvarishi haqida bilib olamiz. Assalomu alaykum. Sunnat aka, siz bilan Ali Quyonchi. Rahmat, xursandman. Xo'p, nimadan boshlaymiz? Xo'sh, birinchi navbatda xush kelibsizlar fermamizga. Jasu quyon fermamizga. Sunnat aka, nima uchun Jasu? Buni ma'nosini tushuntirib bera olasizmi? Ha, ko'plab shu quyon oldi sotdi jarayonlarida hamma shunday deb aytishadi. Ma'nosi nima? Birinchi bo'lib shu sizga ma'nosini aytib beraman. Bu fermani moliyaviy tomondan ta'minlovchisi, misol uchun katta sarmoya tikkan meni jo'ram bo'ladi. Samarqand davlat universitetida birga o'qiganmiz, Javohir ismli jo'ramiz. Polni shu fermaga qancha miqdorda sarmoya tikkan bo'lsa, o'sha jo'ramizni hisoblaridan biz faqat mehnat, sarmoya o'sha kichkina. O'sha ikki do'stni ismlarini bosh harflari Javohir va Sunnat. Shu Jasu quyon ferma deb shu qarorga keldik. Xo'p, endi qarangda, hozir ko'pchilik qiziqadi, Flander desa katta go'sht deydi. Menga kelgan savollarga qaraganda, nima uchun aynan Xikol yo Kalifni go'sht deysizlar, Flander katta-yu deyshadi. U 10 kilo, 12 kilogacha bo'lar ekan, undan ham ko'proq bo'lgan. Nima uchun go'shtga mahz deyshadi? Shuni tushuntira olasizmi? Nima uchun Flander? Endi yangi boshlayotgan quyonchilar qaysi quyondan birinchi boshlashlari kerak? O'zingiz qaysi quyondan boshlagan? Shu haqida ma'lumot bera olasizmi? Albatta, ma'lumot berib o'tib keta olamiz. Birinchi navbatda qaysi quyondan boshlash kerak? Shunga avval to'xtalsak, yangi quyonchilar ko'p tajribali ustoz quyonchilarning maslahatlaridan kelib chiqsak, Xikol ili kaliforniyskiy quyonlarni boqishni maslahat beradilar, chunki immunitet sistemasi boshqa quyonlarga nisbatan baquvvatroq. Misol uchun Flanderlarni boqishni yangi quyonchilarga tavsiya etmayman, chunki mavsumiy kasalliklarda bularni har xil profilaktika ishlarini olib borish kerak. Buni yangi quyonchilar bilishmaydi. Bu xarakteristikasi bilishmaydi. Eng udobniy varianti shu Xikol va Kalif go'sht yo'nalishi. Shularni maslahat beramiz. Keyin ikkinchi savolingizga kelsak, nima uchun Xikol go'shtga faqat Xikol, Flander emas, Flander katta-ku, ko'p, haqiqatan ko'p shunaqa savollar uchraydi. Flander единственный katta quyon, misol uchun 8 kilo, 9 kilogacha ko'rgan Flanderlarimiz bor. Lekin Xikol 4 oyda go'shtga, so'yishga tayyor bo'ladi. Flander esa 8 oygacha ketadi. Flanderni faqat zot yo'nalishga boqishadi. 8 oylik yetilgan Flanderni so'ygandan ko'ra hozir ayni O'zbekiston hududida toza zotli Flanderlar kamyob ekanligini hisobiga go'sht hisobidan ko'ra 4-5 barobar qimmatroqqa tiriklayin oyog'i bilan shu tiriklayin olib men ham boqaman, men ham ko'paytiraman deydigan xaridorlar holigacha ko'p. Shuning uchun Flanderlar hozirgacha go'sht uchun emas, faqat zot uchun boqiladi. Faqat zot uchun. Bu zotni boqish demak qiyin, to'g'rimi? O'ziga yarasha bu mehnati bor. Lekin hamma quyon o'zini nima kaprizi bo'ladi. Shunday. Bu quyon o'zi ko'proq kaprizi hisoblanadi, to'g'rimi? Yo'q, nima demoqchiman? Misol uchun kaprizni emas deb bilaman. O'zini vaqtida qilish kerak bo'lgan ishlarni qilsa agar, bu quyonni misol uchun unchalik qiyin joyi yo'q deb bilaman. Qiyin joyi yo'q. Lekin yangi boshlagan qiyin. Misol uchun bittagina nozik tomoni Flanderlar katta quyon ekanligini hisobiga, misol uchun 8 kilo, 9 kilo, 10 kilogacha bo'ladi. Oyoq tagida mexlari kam bo'ladi bularning. Shuncha vaznda ular misol uchun setkani ustida boqib bo'lmaydi. Oyog'in tagida padermantin hosil bo'ladi. Setkada ishqalanish jarayonida oyoq tagida yara hosil bo'ladi va u quyon ves olmaydi, rivojlanmaydi va undan nasl olish qiyin. Va u padermantin esa aksariyat holatlarda tuzalmaydi. Lekin men o'zim tajribamda nechta padermantinlarni tuzatganman. Faqat ertalab kechqurun yaxshi paravarish, mehr, dori-darmonlarni vaqtiga berib, keyin o'sha natijaga erishganman. Ko'p quyonchilar lekin padermantinni davolashganini eshitmaganman.
Shu agar podermantin bo'lmasligi uchun tagiga qalin qilib, misol uchun ko'rib turganingizdek poxol to'shab, tozalikka rioya qilib, kerakli bo'lgan mavsumiy kasalliklarga dorilar, vitaminlar, profilaktika shamollash uchun например, noroflaksasinga o'xshash shamollashga qarshi dorilarni berib tursa, bu quyondan qo'rqmasdan nasl olsa bo'ladi. Nasl olsa bo'ladi. Sunnat aka, qarang endi. Bu quyondan bir oyda, bir yilda necha marta bola olsa bo'ladi va bu quyon bolalariga qanday qaraydi? To есть yaxshi qaraydimi yo bolalariga uncha bee'tibor bo'ladimi? Bolalarini boqa oladimi? Keyin bolalari qancha buni yonida bo'lishi kerak? Shularni bitta aytib bera olasizmi? Xo'sh, Umar aka, bu quyonda, misol uchun O'zbekiston sharoitida o'rtacha 3 yoki 4 marta nasl olsa bo'ladi. Bolaga qarash instinkti hamma quyonlarga o'xshab. Bunga ham xuddi shunday bir xil, lekin tana vazni boyaga aytib o'tganimdek, sal og'ir ekanligini hisobiga salgina bolachasining ustiga qo'yilgan noto'g'ri oyoq harakati bolachasiga shikast yetkazib qo'yishi mumkin. Просто shu. Lekin atak bu Flander quyonida kannibalizm, anabalizm degan kasalliklar yo'q. Bolasini yeb qo'yadi, boshqa unday narsalar yo'q. Misol uchun men ona quyonlarni ishlatishdan oldin birinchi navbatda uni ichki va tashqi parazitlardan tozalayman. Enroflaksatsiya, Evermek teri ostiga albendazol ichirilib, parazitlardan xoli qilib 5 kun davomida vitamin, keyin erkak quyonga qo'shib, undan 1 yil davomida 4 marta xuddi shu sistema bilan 4 marta 3 marta nasl olaman. Qilganman va hozirgacha qilib yuribman. Bu 1 yilda bir marta tug'ganda bu qancha bola beradi? Bir marta tuqqaniga, misol uchun Flanderlar ko'p tug'adi. Misol uchun mayda quyonlarga o'xshab minilop quyonlarga 5 ta, 4 ta emas, bularga minimum 7 tadan 13 tagacha menda o'zimning praktikamda bor, lekin 17 tagacha tuqqan quyonlar bor. Lekin menda rekordi 13 ta. Mana shuni o'zi 13 ta tuqqan. Buni emas, boshqasi adashdim. Bu samец, привозной Lefkrol Flanderimiz bor, o'sha 13 ta tuqqan. Bularni nima uchun UHA 23, 20 dedi? U nimasiga farq qiladi? U qanday o'lchanadi? Nimaga aynan UHAs o'lchanadi? Ularni vesi emas yoki boshqa quyonlarni o'xshagan ba'zi mana rekslarni olsak, uni terisi boshqacha o'zini nima deydi? Izuminkasi deydi-yu. Nimaga buni qulog'i deyshadi? Velikan quyonlarga nisbatan bu Flander quyonlari o'zini gavda tutishi, kallasi kattaligi va quloqlari shalpayib, chiroyli bo'lib, katta bo'lib osilib turishi bilan hamma ko'p quyonchalarga yoqadi. Velikanga nisbatan velikan bir qulog'i tashlangan, bir qulog'i mana shunday holatda bo'ladi. Flanderlar esa qulog'ini tikka ushlab turishi va qulog'ining kattaligi. Bitta narsani esdan chiqarmaslik kerak. Ko'p quyonchalar bitta joyda xato qilishadi. Quloq o'lchamini so'rashadi. Quloq o'lchami, quloq uzun Yevro standartda 22 sm dan uzuni o'sha brak hisoblanadi. Vistivkalarda misol uchun Flanderlar, o'sha Germaniya, Chexoslovakiya yoki boshqa davlatlarda vistivkalarda 22 sm dan uzun quloq Flanderlar o'sha brak ularni qabul qilishmaydi. Bizning O'zbekistonda katta quloq o'lchamiga ko'plar qiziqishadi. Katta quloqga qiziqishadi, bitta narsani esdan chiqarishadi. Quloq kallaga yarasha bo'lishi kerak. Kalla mayda, quloq katta bo'lsa, bu yerda o'sha bu buzildi degan. Shamban quloq bo'ladi. Shu katta quloqqa yarasha kalla bo'lishi kerak, chiroyli bo'lishi kerak. Misol uchun mana shu S007 liniyadagi Flanderimiz misol uchun shu pigment anavlarga ega, sifatlarga ega. Bir xil quyonlar bor, mayda quloqi, kallasi mayda-yu, quloqi katta. Shu yerda xato qilishadi. Yo'q, o'sha quloqqa yarasha kalla har taraflama bir-biriga to'g'ri kelgan bo'lishi kerak. Proporsional. Xo'p, hozir bularning bolalari bormi, Flanderlarning? Hozir bularning bolalari yo'q. S007 bilan buni birga ishlatganimizda bolalar sotilib ketdi. Juda ham qisqa muddatda sotilinadi. Oldindan bron qilishadi bolalarni. Oldindan bron qilishim kerak, men agar Flander boqmoqchi bo'lsam. Shunday. U qancha oldin sizga nima murojaat qilish kerak bo'ladi shunda? Quyonlar tuqqandan keyin 5 kun yoki 10 kundan keyin biza bir video obzorcha qilib ko'rsatamiz. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqishadi. Mana shu quyon nechta tug'di? Misol uchun 10 ta yoki 8 ta, 7 ta. Aka, mana shu 7 tani puli, misol uchun men hali ustoz quyonchilar qatoriga kirganim yo'q, hali men o'zim ham yangiman. 500 ming so'mdan 100 dollargacha sotiladi bular bolalari. Bularni 45 kunlik, 2 oylik bolalari shunaqa. Menga aloqaga chiqishda 45 kunlik qilib berasiz bolalarini. Mana shu 500 mingdan 9 ta bolasi 4,5 million so'm oldindan sanab olib ketishgan joylari bo'lgan.
Strakach quyonlarimiz ham xuddi shunday. Strakachlar ham xuddi shunday. Ha, shunday. Endi toza, nasldor zot olmoqchi bo'lgan bir ishqiboz, haqiqatdan shu zotni toza ushlaydigan akalarimiz, misol uchun, paytni boy bermasdan hozirdan bron qilib, pulni kerak bo'lsa oldindan berib qo'yishadilar. Ha, u nasl uchun. Ha, nasl uchun. Bu bitta sametsini olib qo'yishadimi yo samkani ham shunaqa qilib olib qo'ysa bo'ladimi? Oldindan bron qilib nasl uchun. Aytmoqchi bo'lganim, qon bir-biriga to'g'ri kelib, qonni ikki xil qilib bera olasizlar, to'g'rimi? Har xil vaziyatlar bo'ladi. Bizlar o'zimizda rabochiy flanderlar 3 ta. Bizlar har qachon ikkita flanderni bir vaqtda har xil samkalarga ishlatamiz, lekin flanderlar ishlatgan vaqtimizda xalastoy chiqishi mumkin. Aslida bu nima? Bu quyon bo'g'oz tug'di, bunisi hali bo'lmay qo'ygan. Shunaqa o'sha vaqtda, misol uchun, agar shunaqa vaqt bo'lmasa, qoni boshqa qilib sotishimiz mumkin, lekin aksincha bo'lsa agar bitta shu sotiladi. Lekin nov tomoni yo'q. Sifatli narsani samisi ham, samkasi ham hech vaqt, misol uchun, sotuvsiz yoki xohlagan bir yaxshi ko'rgan quyoni bilan almashtirish imkoniga ega, agarda u sifatli bo'lsa. Sifatli bo'lsa. Bo'ldi, tushunarli. Hozir siz aytdingiz, strakachlar ham bor dedingiz, ha? Bor. Bu strakachlarga o'zim ham qiziqaman. Hozir bu alohida tema. Chunki strakach deganda men birinchi tasavvur qilgan narsam anu orqasida uzun qora liniya bor, oppoq quyon dog'lari bor. Hozir qarasam, keyin strakachning qop-qorasi ham bor ekan, boshqacha. Shu strakachga ham bitta bizga ma'lumot bering. Strakachga qiziqadiganlar uchun bo'ladimi? Xo'sh. Usmon aka, qarang, hozir bizda mana bu strakach bor. Endi buni bizga tushuntirib bering. Bu bir yilda necha marta bolalaydi? Vesi qancha bo'ladi? Buni zot berishi qanday? Flanderga o'xshab bu ham 4-5 marta olsa bo'ladimi yo ko'proqmi? Shular haqida ma'lumot bering. Nimaga hozir buni bu qora emas, seri, akras tepasi, lekin shuni polni serisi ham bor, qorasi ham bor, to'g'rimi? Shunday. Ajin endi bizga tushuntirib beringchi, bu qayerdan bu rang chiqadi? Polni seridan qanday bunaqa rang chiqadi? Xo'sh, birdaniga 3-4 ta savollar bo'ldi, lekin hammasiga ketma-ketligi ravishda javob beramiz. Bu quyonimiz germaniyalik seleksionerlarning ijod mahsuli, strakach hisoblanishadi. Nemetskiy Pyostri Velikan bizda strakach deb atashadi. Xuddi flanderlarga o'xshab, misol uchun bular ham katta quyon. Xuddi flanderlardan qanday bola olsa, bulardan xuddi shunday bola olsa bo'ladi, lekin flanderlarga nisbatan bularga qarash sal osonroq. Osonroq, ha. Misol uchun chidamliligi, oyoq tagida mexi ko'pligi, polda ustida boqsa ham bo'ladi. Setkada ham bo'ladi. Yo'q, setkada tavsiya etilmaydimi? Yo'q, men tavsiya eta olmayman, chunki men boqayotgan strakachlarim 7-6 kilolik. Baribir oyog'in tagiga zarar yetkazadi. Ris katta. Bir xil strakachlar 3 kilo, 4 kilo, lekin ular bilmadim. Bizni toza strakach boqayotgan insonlarga tavsiya etmayman. Bu hozir to'xtangda, gapingizni bo'ldim, uzr. 3 kilo, 4 kilo deyapsiz. Bu ham strakachmi yo bu zot aralashgan toza zot bo'lmaydimi unda? To'g'ri savol bo'ldi. 3 kilolik, 4 kilolik strakachlar, misol uchun men aytishim mumkin, bir marta xikol yoki kalif yoki boshqa bir gibrid quyonlar bilan chatish natijasida o'shalardan chiqqan quyonlar strakach bilan yana qayta ishlatilinadi va o'shandan zot maydalashib ketaveradi. Keyin misol uchun bitta strakachni ayol strakach quyonga ishlatganimizdan keyin 2-3 marta ishlatganimizdan keyin boshqa erkak strakach quyonga ishlatishimiz kerak. Yo'qsa o'sha dalishni ishlataveramiz-ku, zot maydalashib kelaveradi. Qonini yangilash kerak. Qonni darrov buni yangilash kerak bo'ladi. Boshqa erkak quyon bilan olib kelib, uni qonini yangilab, boshqa zot bilan uni ishlab turish kerak va shu holatda naslni, toza zotni ushlab tursa bo'ladi. Birinchi sabab boshqa quyon bilan chatishgan bo'lgan ehtimoli bor. Ikkinchisi esa mana shu seleksionerlarning o'zini qonun qoidasi qonuni yangilashga amal qilmaganligi tufayli maydalashib ketaveradi. Siz hozir shuning uchun boya aytganingizdek Toshkentdan yangi qon kelyapti. Qayerdan dedingiz? Yangi qon kelyapti. Rossiyadan kelyapti. Rossiyadan kelyapti. Biz inshaalloh nasib bo'lsa bugun kechga yo'lga chiqamiz. Qozog'istondan Hasan aka degan akamiz olib beryaptilar bizga. 9 ta strakachimiz yetib kelyapti. 9 ta. Shu fermaga. Shu fermaga, ha. Bu strakachlarni misol uchun hozir aytdingiz, adnotomniy variantlari va mana shunaqa Pyostri variantlari bor. Nimaga bunday? O'zi strakachni asosiy zot belgilaridan biri, men hozir ko'rsatib o'tib ketaman. Birinchi navbatda bu
gabarit quyon ekanligi uchun vес birinchi navbatda 6 kilodan yuqori bo'lishi kerak. 6 kilo plus bu Ha. original strakaj degani. Keyin endi pigmentlarga o'tamiz. Riment, qalin va uzilmagan, uzilishlari yo'q. Sonidagi hollari bo'yalmagan. Hammasi dona. Alohida. Alohida, chaplangan joyi yo'q. Va yuzidagi maskasiga o'tamiz. Maskasi qochmagan. Keyin bu taraflardagi hollari bo'yalmagan, hammasi dona. Mana shu sifatlar va pigmentlarni to'g'ri zotga ushlab yurgan inson, misol uchun har qachon sotishda ham qiynalmaydi. Shular bilan so'raladi Aslanboy. Keyin bularni qo'shish jarayonida ko'p quyon ishqibozlari tezroq nasl olay yoki tezroq foydaga kiray deydilar. Piostri strakach bilan Piostri strakach samis, ya'ni erkak quyon bilan Piostri samkani, ya'ni ayol quyonni ishlatadilar. Bu mumkin emas. Ikkita bir xil rang bo'lishi mumkin emas. Misol uchun bu Piostri samisga однотомный strakach quyon ishlatilinishi kerak. Shu qonun qoidaga amal qilsa, bo'yalmagan, chaplanmagan bir toza zot oladi. O'zi qoidasi shu. Qoidasi shu. Ba'zi bir quyonchilar однотомный strakach olaman deydilar, однотомный bilan однотомныйni qo'yadi. Buni zarar tomoni yo'q. Faqat bitta not tomoni, faqat однотомный bolalari bir xil rang bo'lib chiqadi. Bolalari bir xil chiqadi. Agar Piostri bilan ishlatganda, yarmi Piostri, yarmi однотомный bo'lib chiqadi. Lekin Piostri bilan Piostri ishlatilmaydi. Xo'p, endi qarang, zot olishga, bu o'zi to'g'ri savolmi yo'qmi bilmayman, hozir bilib olamiz. Zot olishga shunaqa Piostrimi yo однотомныйsini olinadimi? Qanday olinadi ular? Yo ikkalasini bir xil olinadimi? Toza zot olishga. U farq qilmaydi. Однотомный erkak quyonlar ham bo'ladi. Однотомныйga Piostri samka bo'lishi kerak. Piostri samka bo'lishi kerak. Shunda toza zot bo'ladi. Shunday. Strakach quyon boqishda juda bir ehtiyot bo'lish kerak. Boya aytib o'tganimdek, однотомный, misol uchun strakachlar xikollarning tagidan ham chiqib keladi. Arzon quyonlarimiz bor-ku, misol uchun mana shu strakachimizni xikol ayol quyon bilan ishlatganimizda chiqqan bolalarning ichidan bitta однотомный chiqib qolishi mumkin. O'sha однотомныйni misol uchun olib borib buni strakach deb haraqlab sotish ham ko'p ko'zga tashlangan. Olib boradi, misol uchun yangi quyonchi uni olib boradi, boqadi, parvarish qiladi, qo'shilish jarayonigacha mehnat qiladi, 4 oymi 5 oy. Undan nasl olganda bolalar shunday chaplangan bo'lib chiqadi. Bironta sog'i yo'q. U burak zotlar ana shunday o'rgimchak to'ri simon shaklda ketaveradi, u to'xtamaydi. Uni qachonki go'sht uchun so'yib qutulish mumkin. Boshqa varianti u buzuq zotni tarqataverishadi. Bizning firmamiz unaqa emas. Agarda bitta, misol uchun bu yo'nalishga kirishimizga ham ancha-muncha quyonlarni, misol uchun ichidan burak chiqdimi, faqat so'yib go'shtga ishlatganmiz. Chunki o'sha brendimizga, nomimizga do'q tushadi deb bilamizki, qoni bizga ma'qul emas. Chiqarganmiz. Zo'r deb olganmiz, 2-3 marta nasl olganimizda shunaqa holat kuzatilgandan keyin so'yib qutilganmiz. Hozirda faqat eng toza zotlari burak chiqmaganlari bor bizda. Toza zotlar. Qarangda, hozir bu fermada demak faqat sifatga ishlaniladi. Sifatga savol berishadilar, nimaga narxi qimmat? Misol uchun ko'rib turgan mana shu strakachlaringizdan, misol uchun yaxshigina bir yaxshi summada kelgan nasl olish jarayonida, misol uchun o'sha ayol quyonlar ham yillar davomida strakach boqib yuradigan akalarimizdan olingan. Ular ham misol uchun qilgan mehnatlari, parvarishlari, qilgan harakatlarini hammasini o'sha sotilgan quyonchalar ustiga qo'yishadilar. O'sha kishilardan quyon olib, shunaqa zotni to'g'ri ushlashga natijasiga erishganmiz. Xo'p, endi boshlamoqchi bo'lganlarga strakaj yoki flanderlarni necha yoshligini tavsiya qilasiz? Birdan kattasini olgan yaxshimi yo bolachasini yo o'rtadagisini olgan yaxshimi? Qanaqasini olgan ma'qulroq? Birinchi marta mana odam quyon boqib yuribdi, misol kalif, xikol, boshqa quyonlarni endi sal qimmatroq nimaga o'tmoqchi, zotdorlarga o'tmoqchi. Shunda bularni bolachasidan boshlagan yaxshi bo'ladimi yoki kattarog'idanmi? Misol uchun men o'z mijozlarimga 45 kunlik, 2 oylik quyonchalarni sotganimdan keyin ularga to'liqonli maslahatlar berib o'taman. Bularning birinchi navbatda hazm sistemasi bolacha yosh quyonchalarga nozik bo'ladi. Keyin koksidoz va miksamatoz kasali bor. O'shalarga qarshi profilaktika ishlari, o'sha dorilarni berib turiladi. Quyon
eson-omon voyaga yetib рабочий sistema kiradi. Lekin undan ham yana xavfsiz varianti, misol uchun boshqa kishidan quyon olmoqchi bo'lsa 4 oylik, 5 oyligi xavfsiz hisoblanadi. 4 oy 5 oyligi Flandr va strakachilar uchun xavfsiz hisoblanadi. Shunday. Lekin o'sha 4 oy 5 oy bo'lganida ham qilinishi kerak bo'lgan ishlar обязательно qilinishi kerak. Misol lekin prosta biron narsa yeb, noto'g'ri narsa yeb qorinchasi ishib qolish degan xavf уже yo'q bo'ladi o'sha 4 oylik quyonlarda. 4 oyliklarda уже yo'q bo'ladi. Mana shu savol menga hozir ko'p kelib tushyapti. Quyonchalarni onasidan ajratdim, yo'q quyonchalar endi yemga kirdi. Ovqat berdim, karam berdim, sabzi berdim dedi, qorni shishib qoldi dedi, o'lib qolyapti, nima qilsam bo'ladi dedi. Bu holatlarda nima qiladi? Buni davolashning nimasi bormi? Iloji bormi yo уже kech bo'ldimi? Shunaqa holatga tushmaslik uchun nima qilish kerak bo'ladi? Haqiqatdan ham juda ham ko'p shunaqa savollar bo'ladi. Bizdan quyon olgan misol uchun mijozlarimiz quyon oladilar. Quyonga sabzi berdim, karam berdim, o'lib qoldi yoki qorinchasi shishib qoldi deb aytadilar. Sabzi berishni ham, karam berishni ham vitaminli sabzavotlar, mevalar bo'ladimi? O'zining qonun qoidasi bor. O'sha quyonchaga berilyaptimi? O'sha quyoncha uni bir yeyishda tugatish kerak. Karmushkasida qolmasligi kerak. Misol uchun o'sha berilgan sabzi yoki karam berildi, ortib qoldi. Bir kunda ichida, misol uchun havo issiq bo'lsa 2 soatda, agar bundayroq bo'lsa agar bir kunda u karam chiriydi. Quyonchalar keladi, yana o'sha chirigan karamni yeyishadi. Yoki kamida ustiga axlotini ham to'kadi, siyada rasvo qiladi va shuna yana o'sha zaharlangan mahsulotni yeb diareya, misol uchun yoki har xil hazm sistemasida muammolar juda ko'p uchraydi. Shuning uchun qanaki sabzavot, mevami berilsin, bir marta yeb tugatilsin. Keyin ona quyondan misol uchun 45 kun bo'lgandan keyin bolalar ona quyondan ajratildi. Oshqozoni slabi ekanligini hisobiga ularga молочный kislota degan vet aptekalarda sotadi mahsulot 1 litr suvga 1 gram qo'shib beriladi va oshqozon sistemasi yaxshi ishlaydi. Onasi bilan bo'lgan vaqtda misol uchun har qanday nima yesin, onasining sutidan bir tomchi emgan taqdirda ham oshqozon uni hazm qilib tashlayveradi. Endi u yordam yo'q. Endi bizga berishimiz kerak o'sha yordamni. O'sha молочный kislota yoki agarda o'sha ishlarni qildik, lekin quyon qorni ishib qoldi. Endi nima qilamiz? Professional quyonchilar 2-3 soat davomida 2-3 soat ichida uni davolashga erishadilar. Buni davosi o'zimizning odam aptekasida yosh bolachalarga beriladi. Bu botik o'sha siropi shpritsga 0,1 gram olinadi-yu, o'sha quyonchani og'zidan ehtiyotkorlik bilan ichiriladi. Demak, qorin shishib qolsa qancha vaqtimiz bo'ladi? Shunda mana ertalab keldim, yo obedlarda qarasam, ertalab ovqat berganman. Obedda qarasam, qorni уже shishib yotibdi, quyonchalar yuribdi. Tajribamda 3-4 soat. 3-4 soat. Chunki yosh quyonchalarning immun sistemasi juda ham slabi bo'ladi. Ular qanday bilish mumkin? Qorinchasi haqiqatan yumaloq bo'ladi, bir chekkada xafa bo'lib, shunday bo'lib o'tiradi. Bir chekkada o'tirishadi, umuman qimillashmaydi. O'shani ko'rdingizmi? Zinach berdim, muammo bor. Uni tezda bartaraf etish kerak. Shu holatiga tashlansa 3 soat 4 soatdan keyin quyoncha nobud bo'lishi mumkin. Sunnat aka, endi bularni bizga tushuntirib bering, bularga qarash, bularning uhodi, suvi, yeb ichishi bunda qanday bo'ladi, nima qilasiz, shularni bitta aytib bering. Birinchi navbatda bularga qarash, ovqat ratsionini tushuntirib beraman. Ertalab korim beramiz, obeddan kechqurungi esa beda. Korim tarkibida ma'lum bir qism beda bor, lekin bedani o'zini alohida berishni tavsiya etaman ko'p quyonchilarga. Tarkibida kalsiy, protein, misol uchun oqsilda endi bor. Ko'p miqdorda misol uchun beda yeb tursa ham u zarar emas. Qarash misol uchun tozalash jarayoniga kelsa agar har 2 haftada men tozalayman. Tozalashda misol uchun paxol to'shalgan bo'ladi. Quyonlarni pastga olib qo'yamiz, xavfsiz bir joyga. Quyonlar katakdan boshqa joyga olinadi, обязательно. Birinchi navbatda paxollar yig'ishtirib olinadi, somonlar yig'ishtirib olinadi, yaxshilab pishiriladi va garelkamiz bor, olov orqali kuydirish amaliyoti olinib o'tkaziladi. Bu videoda ko'rganman. Bu anavi parazital kasalliklar, qutir, burga, kana, shunga o'xshash noqulay bo'lgan bir yoqimsiz kasalliklarga qarshi profilaktika hisoblanadi. O'sha amaliyot qilinadi va har xil virusli kasalliklarga qarshi adnaxlorniy yod bor. O'sha yod dutatiriladi. Biz quyonxona bo'ylab yaxshilab dutatiriladi va
quyonxona virus va parazital kasallik hammasini holi bo'lgandan keyin yangi poxol to'shaladi va quyonlar olib kiriladi. Har 2 haftada shu Har 2 amaliyot haftada qilinadi. tozalanadi. Ha. Endi suvi bunga oddiy suv berasizmi? Menga keladigan savollar bunga qaynatib sovutilgan kipitok beramanmi deyishadi. Bolalariga shunaqa qilamanmi deyishadi. Siz nima qilasiz? O'zi quyonlar tabiatan sovuq havoga chidamli. Kalif quyonlar -20 gradus darajagacha qancha sovuq bo'lsa, shuncha chiroy ochilib keladi. Hay flanderlar nisbatan ularga nisbatan sovuqqa chidamsiz, lekin unga ham qaynab iligan sovuq suv berilmaydi. Обычный suv beriladi. Bu shunchaki payalkasidagi suv muzlab qolmasa bo'ldi, ichishga noqulay bo'lmasa bo'ldi. Bu suvning ichiga vitamin ham qo'shib berasizmi? Shuni har oyda misol uchun har xil vitaminlar bor. Quyonlar o'sishiga yoki misol uchun rivojlanishiga, urug'lanishiga misol uchun kerak bo'lishi mumkin bo'lgan vitaminlar qo'shib beriladi. Bularni o'zimizni aptekadan, vet aptekalardan olsa bo'ladi, topsa bo'ladi, to'g'rimi? Shuni o'zimizni shahrimizdagi vet aptekalardan olinsa bo'ladi. Keyin shamollashiga, koksidioza miksematozga ham shunaqangi payalkalarga misol uchun bitta 10 litrlik bakalashkaga 5 lik shpritsdan 2 ta tortilib, misol uchun 10 gram bo'ladi-da. Bakalashkaga quyiladi va suv quyib aralashtirilib, payalkasiga qo'yib chiqiladi. Koksidiozga profilaktika qilayotganda bitta narsaga e'tibor berish kerak. O'sha koksidioz dorisi tayyorlandi, bakalashkaga quyildi. Kam miqdorda qo'yish kerak. U quyon misol uchun 24 soatdan keyin u suvni to'kib tashlash kerak-ku. Bir xil payalkalar qotirilgan bo'ladi, olib bo'lmaydi. Misol uchun qo'yish kerak, u quyon ichib tugatishi kerak, yangi suv quyilishi kerak. U agarda mana shuncha miqdorda payalkada suv qolib ketadi, yangi koksidioz dorisi qo'yiladi, eski koksidioz zahar vazifasini o'taydi. U 24 soatdan keyin u suv zahar bo'lib qoladi. Zahar bo'lib qoladi. Agar qolgan taqdirda uni to'kib tashlab, keyin yangi suv berilishi kerak. Bu koksidozga qarshi necha kun bunaqa profilaktika olib boriladi? Har 2 oyda profilaktika olib boriladi. 3 kun yoki 4 kun. 3 kun yo 4 kun ketma-ket suv beriladi. Yosh quyonchilarni onasidan ajratgan vaqtimizda обязательно koksidioz bilan sug'orish kerak. Katta quyonlarga esa har 2 oyda. Katta quyonlarga har 2 oyda. Hozir bularni bolalagani ham bormi? Bolalagani ham bor. Shularga qanday nima qilinadi? Bularga baribir o'zgacha e'tibor kerak bo'lsa kerak bolalariga. Bolalarga misol uchun o'zi ginezdo, ya'ni bolalarini tuqqan joyi, quyonchilar atamasida ginezdo, raddom deb atashadi. O'sha yerdan quyonchalar sakrab, onasi yeyotgan yemdan yeyishni boshlagandan keyin o'sha koksidioz dorisi beriladi. Salgina rivojlangandan keyin vitaminlar beriladi. Vitamin berishdan keyin sal ehtiyot bo'lish kerak. Hazm sistemasi juda nozik ekanligini hisobiga ichib ketishi mumkin. Vitamin berganda ichib ketishi mumkin. Shuni o'sha vitaminning yo'riqnomasiga qarab, o'sha ichidagi sostaviga qarab, quyonlarga to'g'ri keladimi, to'g'ri kelmasligini o'sha veterinarlardan so'rab, o'sha vitaminni berish kerak. Endi qarang, yangi boshlayotganlar mabodo vitaminni ko'p berib qolsa, ichib ketsa, buni qanday davolaymiz? Ichib ketganda, misol uchun o'zimiz odam aptekasida klassik dorilar bor, furatsilin, furazolidon, ichib ketishni tezda bartaraf etadi. 2 ta furatsilin tabletkasi va 2 ta furazolidon tabletkasini ezib, kukun holatiga keltirib, piyolacha yoki har xohlagan bir idishga solinadi. Qaynab iligan suv bilan aralashtiriladi va o'sha suvni olib quyonchalarning og'ziga ichiriladi. Bu bir marta ichirish bilan bo'ladimi yo kun davomida bir necha martami? Meni o'zim tajribamda ertalab kechqurun qilamiz, lekin boshqa quyonchilar aytishadiki 3 mahal deyishadi, lekin 3 mahal qilib ko'rmaganman. Quyoncha juda ham mayda, misol uchun uncha narsani ichirib quyonchani o'ziga ham zarar yetkazib qo'yishi mumkin. Shuning uchun ertalab kechqurun berib, toki shu ichib ketish jarayoni to'xtaguncha amaliyot davom etadi. Davom etadi. Endi savolni boshqachadan o'zingiz qanday boshlagansiz? Shuni aytib bering. Qancha yil bo'ldi? Nimadan boshlagansiz? Siz aniq Flandr va Strakachdan boshlamagansiz, o'zi aytganingizdek. Hozir ko'ryapman, boshqa turdagi quyonchalar ham bor. Endi o'zingiz boshlagan birinchi quyoningiz qanaqa bo'lgan? Biz talabalik davrimizda, misol uchun karantin vaqtida quyonchilikka oldin bir qiziqqanman.
negativlar juda ham ko'p bo'lgan. Bular doimo Ha, quyon boqishdan foyda nima yoki ajoyib xayolparast kinosini misol keltirib, misol uchun kulganlar ham juda ko'p bo'lganda. Lekin faktichески o'sha kalif olib kelganmiz, kalif, xikol va o'zimizni meksni quyonlarimizni olib kelganmiz, ularni bolalarini sotganmiz, o'sha negativ insonlarga misol uchun o'sha jarayonni ko'rsatganmiz. Ishonchlari ishonmay hattoki kelib ko'rganlar ham boshqa viloyatlarga ham dasturga qilganmiz. O'sha ko'rdilarki, haqiqatdan ham bu narsadan foyda qilsa bo'ladi va keyin biza Flandr boqishga qiziqqanman. Chunki ko'rganman, birinchi bo'lib Flandrani ko'rganimda og'zim ochilib qolgan. Uncha katta quyon. Katta quyon. Ko'rganimiz oddiygina velikan quyonlarni ko'rsak, misol uchun boshqa quyonlarga nisbatan velikanlar sal kattaroq. Lekin Flandr u вообще boshqa sistema ekan. Og'zimiz ochilib qoladi. Keyin vaqti shuni boqaman devdim. Hozir dunyo bo'ylab Flandrning eng kattasi necha kilo bo'lgan? Hozir bitta rasmda ko'rdim, o'ta katta edi u. Dunyo bo'ylab Flandralarni vazni rekordi 13 kiloni qayd etadi. Ba'zi bir video kontentdan olganmiz. Ba'zi bir quyonchilar aytishdi 20 kilolik quyon ko'rganman, 30 kilolik quyon ko'rganman. Hammasi bu tasdiqlanmagan xabarlar hisoblanishadi. Haqiqiy dunyo rekordini hozirgacha ushlab turayotgan Flandrning tana vazni rekordi 13 kilo. Uni hali hech kim yangilolmagan. Kommentariyada bitta akamiz quyonni jinsiy a'zosini bloklab qo'yilsa yoki qanaqandir operatsiya jarayoni amaliyot bilan nimadir qilinsa, quyon 20 kilo bo'ladi. Boya qayd etib ketganimizdek, dunyo bo'yicha Flandralarning tana vazni rekordi 13 kiloni qayd etilgan. Bu rekordni hali hech kim yangilolmagan. Kommentariyada bir akamiz, quyonchi akamiz, u kishi ham ma'lum yillar davomida quyon boqadilar. Aytib o'tganlarki, shu quyonni o'sha jinsiy a'zosini restoratsiyam, bir nima qanaqandir amaliyot o'tkazilsa, kastratsiya nimadir qilinsa 20 kilogacha boradi. U aniqlanmagan faktiviy ma'lumot hisoblanadi. Hali hech qayerda u narsani isbotlab ko'rilmagan. O'sha Ukrainada ham yoki Chexoslovakiyada, Germaniyada ham quyon ushlab turishibdi. Endi 20 kilolik narsani ayol kishi qo'lida buni ushlab turishi, ya'ni kampir inson bu imkonsiz. O'zini zo'rg'a ko'tarib 20 kiloni. O'sha ushlab turganlari hozir dunyo rekordini ushlab turishibdi. O'shalar. Unaqangi, misol uchun fake xabarlar hozirgacha bor, juda ko'p. Lekin hammasi yolg'on. Rekord 13 kilo. Qarang, hozir O'zbekiston bo'yicha rekordni bilasizmi, necha kiloligini? O'zbekiston bo'yicha rekordni o'zimizning Namanganda ustoz quyonchi akalarimiz bor. Umid aka, Sardor akalar bor. Misol uchun Toshkentda Hasan akalarimiz bor, Flandr boqishadi. Shularning rekordlarida 11 kilogacha rekordlarni bilaman. Misol uchun men o'zim ham hozirga yangiman. O'zimda 9 kilo. 9 kilo rekord bu ferma uchun. 9 kilolik ham bu misol uchun Hazil akam Vesmas. Hazil akam Vesmas. O'sha Sardor akalarimizni fermalariga 10 kilolik, hattoki 11 kilolik Flandrlar vaqtida bor ekanligini ham guvoh bo'lganmiz. Tushunarli. Hasan aka Flandrchi akalarimiz bor, akamizda bor, yoshlari katta, faqat Flandr sistemasida misol uchun O'zbekistonga tanilganlar. Rossiyadan Grisha laqabli Flandr olib kelganlar. Butun O'zbekistonga shov-shuv bo'lib ketgan. U kishini Flandrlardan nasl olishga misol uchun oylar oldin pul berib, bron qilinib nasl olingan. O'sha Grishani bolalari sotilishgacha o'sha 4 yil davomida Grishani bolalari navbat bilan sotilgan bo'lsa kerak. Hozirga lekin o'sha Grishadan hech nima qolmadi. Chunki gen misol uchun yillar davomida 70, 60, 50, 40, 30 o'sha gen qolmadi. O'sha 4 yil davomida undan nasl toza gen qolmadi. Toza gen qolmadi. Tushunarli. Hozirda ayni paytda Flandrlarning sotuvda bolalari yo'q, to'g'rimi? Tayyor, misol uchun onadan ajratilgan sotuvda bolalari yo'q, lekin 20 kunlik, 1 oylik quyonchalar bor. Demak, hozir kimga kerak bo'lsa Flandrni sizga telefon qilib bron qilib qo'yishlari mumkin. Qanchadan keyin olib ketishadi buni? 20 kun, 25 kundan keyin qo'lga olishadimi shunda? Agar hozir telefon qilishsa, mana bugun chislo 10mi? 10-yanvar kuni hozir.
Albatta, xo'sh, 2 dekabrda tug'ilgan oq flanderimiz bolalari, misol uchun 20 dekabrda qo'llarga olishlari mumkin. Shinshillar rangi O'zbekistonda oq va shinshilla qora ranglar O'zbekistonda xaridori juda chaqqon quyonlar hisoblanishadi. O'sha shinshilla quyonimizning bolalari bor. Ham oq, ham shinshilla rang tuqqan. Shinshilla bu prosta rang. Shinshilla rang. Misol shinshilla deganda, "Yo, menga flander kerak" deyishadi. Yo, flander prosta shinshilla bu, shinshilla deb Rangni ataladi. nomi. Ha, rangini nomi. O'sha quyonimiz tuqqan. Lekin hali ijtimoiy tarmoqlarga, Telegram gruppalarga tarqatilgani yo'q. O'zimizda turibdi. Uniki 28 dekabr bo'lsa agar, fevralni 2-sanalariga misol uchun chiqarsak bo'ladi, sotuvga chiqarsak bo'ladi. Ikkinchisini. Hozir bizga ko'rsata olasizmi Flanderning bolachalarini? Ko'rsata olamiz. Boya aytib o'tib ketganimizdek, shinshilla rang xuddi shunday bo'ladi. Shinshilla rangini misol uchun shu rangni chiqarish uchun o'sha ustoz quyonchi akalarimiz aytishadiki, oq flander yoki shinshilla flander. Shu ikkovidan shunaqa rangdagi quyonlarni chiqarsa bo'ladi. Agar agouti chiqsa, agoutiga qo'shilsa, bolalari faqat agouti bo'lib chiqadi. Ko'pinchagi o'sha ustoz quyonchilarimizni aytgan maslahatlari shu. Hozir mana bu yerda biz oq flanderga qo'shganmiz. Bolalari oq va shinshilla rang. Hozir bu oq samets Flander bo'lyapti, to'g'rimi? Ha, samis oq rang bo'lyapti. Samets oq rang bo'lyapti. Mana bu yerda mana oq va shinshilla rang bola bergan. Bolalari yirik-yirik. Mashaalloh. Keyin ko'p mif bor quyonchilarning o'rtasida. Misol uchun quyon tug'gandan keyin bolalariga teginsa, bolalarni yeb qo'yadi degan gaplar bor. Shu jarayonga ham misol uchun oydinlik kiritib o'tib ketamiz. Quyon tug'di. Misol uchun men tug'gandan keyin 2-3 soatdan keyin quyonlarni tekshiraman. Ichida o'lik tug'ilgani yoki har xil holatlari bo'ladi yoki katak bo'ylab bolalarni sochib tashlab tug'gan holatlari bo'ladi. Birinchi navbatda to'g'ridan-to'g'ri qo'l tegizmaymiz. Tashlagan yunglardan olamiz, qo'limizni yaxshilab ishqalaymiz. Qo'limizni hidi bilan quyon yungini hidi bir xil qilinadi, begona hid qolmaydi va bemalol quyonchalarga teginsak bo'ladi. Quyon o'z bolalarini hidi orqali taniydi. Agarda to'g'ridan-to'g'ri qo'l tegizsak agar bizning qo'limizni hidi quyonchaga o'rnashib qoladi va quyon bolalarini emizgan vaqtida begona hidni o'zini bolalaridan qizg'anadi va uni tishlab tashlaydi yoki katagidan o'sha bola tuqqan joylardan chiqarib tashqariga chiqarib tashlaydi. Lekin shunchaki yeb qo'yadi degan narsa bu mif bo'lsa kerak. Xo'p, endi bu oq Flander, to'g'rimi? Bu hozir pastdagi shinshillaning bolalari necha kunlik bo'lyapti shunda? Adashmasam 28-dekabrda tug'ilgan bo'lsa agar, hozir bugun 10. 12 kun bo'ldi menimcha adashmasam. 12 kun bo'ldi. 12 kun. Mana bu oq Flander endi bu bolalari qanchalik bo'ldi? Necha kunlik bular? Xo'sh, bu oq bolalari 4-dekabrda tug'ilgan. Hozirgi ayni vaqtda esa 1 oy 6 kunlik, 7 kunlik shunday bo'lgan. 10-15 kunlardan keyin sotishga tayyor bo'ladi. 10-15 kundan keyin onadan ajrashga tayyor bo'ladi va bu holatda sotiladi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Hozirda koksidioz va miksematozga bularga profilaktik ishlar olib borilyapti. Bizda misol uchun olgan xaridor olgan quyoni shunchaki koksidioz bo'lib o'lib ketmaydi. Profilaktikasi olib borilyapti. Va olgan odamga ham tushuntiriladi, bardavom olib borilishi. Keyingi qilayotgan amaliyotlarini nima qilish kerakligi haqida to'liqligicha ma'lumot beriladi. Hozir mana bu yerda bu strakachni bolalari bo'lyapti, to'g'rimi? Xo'p, bu strakachni bolalari onadan ajragan. Bular hozir necha kunlik bo'lgan va bularda hozir qanaqadir profilaktika ishlari olib borilyaptimi? Ha, albatta, bu quyonlarga hozir koksidioz va miksematozga qarshi profilaktika olib borilyapti. Onasidan ajratganmiz. Mana bu голубой однотомный bilan голубой пёстрый bitta quyonni bolalari, qora однотомный bilan qora пёстрый quyonlar esa boshqa quyonni bolalari. Boshqa xon farqsa bo'ladi. Bo'ladi. Hozir bular sotuvda bormi, yo'qmi? Hozirda ayni vaqtda bular sotuvda. O'zimizga misol uchun mana shu однотомныйlar 10 bitta tug'ilgan edi. Tug'ilgandan keyin boya aytib ketganimizdek, video olingan jarayondan keyin o'zimizni Samarqandda akalarimiz kelishdilar. 9 ta bolasiga shu joyiga 4,5 million so'm pul sanaldi. 40 kundan keyin olib ketaman deb aytdilar. Bular qolgan hozir bu yerda 2 ta quyonni bolalar bo'lyaptimi, shuni 3 tami? Bu
olib qo'ygan o'zimizga ikkita o'sha 11 taning ichidan olib qo'ygan ikkita quyonimiz o'zimizga zot uchun olib qo'ygan quyonimiz hisoblanadi. Bular sotilmaydi. Sotilmaydi. Qolganlari qora adaptomnilar sotiladi. Tushunarli. Agar yaxshi ishqibozlar bo'lsa agar, misol uchun, bularni ham kelsa bularni o'zini egasiga topshiriladi. Bu o'zini nyuanslari bor. Quyonchilar buni tushunadi. Bu yerda qora adaptomni bolalari va голубой adaptomni bolalari. Hozir mana u tepadagi va pastdagi quyonni bolalari bo'lyapti o'rtada. Shunday, Tushunarli. Xo'p, endi sizni hozir eshitdim, xikol quyoningiz ham bor. Shunday. Va menga qiziq bo'layotgan joyi mana bu mini baranmi o'zi bu? Mini lob. Mini lob. Shu nima uchun bu yerda turibdi? Qiziq menga. Katta quyonlarni oldida. Maydagina quyoncha. Maydaja quyoncha, bu даже bir oylik bolasidan ham kichik bo'lsa kerak, besga olganda. Yo, o'zi tabiatan quyonchalarga misol uchun parvarish qilishni yoqtiraman. Bitta ukamizni quyon fermalariga borganimizda shu quyonchalarni ko'rganimda juda ham bir ishqim ketib qoldi va ikkita quyonchani menga shunchaki berib yubordilar. Bular juda ham bir qiziqarli, bir bularga mehr berish, ularni ovqat yeyishi, bir parvarish qilishi yoki misol uchun bolalar bilan birga shu quyonchani yugurib yurgan tomosha qilish maroq bag'ishlaydi odamga. Shuning uchun olib kelganmiz. Tushunarli. Hozir qarangda, nimaga xikol adinli turibdi deyapsiz. Ularga ham o'tsak bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'p, bu yerda bu o'zimizning erkatoy quyoncha yuradi mana shu yerda, o'ynab, kulib. Shundan qarang, bu quyonga o'zi nima qilgan bu? Bu quyonimiz boyagi strakach quyonlardan katak tozalash jarayonida, misol uchun yashiklarni ustiga chapa qilib qo'ygan vaqtimizda kun davomida tozalash va dezinfeksiya jarayoni ketadi. Yashikni tagiga qo'yganimizda, suv ichishga suv qo'yganimizga suvni olib ustiga sochib ho'l qilgan edi. Bu quyon shamollab qolgan edi. Quyon shamollagan. Shamollagan va shuni ta'sirida bo'yin qismidagi muskuli, o'sha mushagi bir taraflama bo'lib tortishib, bo'yinchasi qiyshayib qolgan. Bu quyonlarda vestibularniy apparat bor, shu quloq sistemasida bor. Balkim shu sistemada qanaqandir bir travma yoki udar tekkan yoki o'sha sistema jarohatlangan. Har xil muolajalarni qilib ko'rdik, lekin foyda bo'lmadi. Endi bu quyon taqdiri nima bo'ladi? Bu quyon yashab ketaveradi, o'lmaydi. Bu nasliga daxl qilmaydi, chunki bu shamollash, genga o'tmaydi bu. Lekin go'shtini ma'lum bir vazn to'plagandan keyin, misol uchun buni go'shtga qo'yaramiz. Bunaqa quyonni ishlatishni maslahat bermayman, chunki qaraganda odam ko'ngli bo'lmaydi. To'g'ri. Qarang, hozir sizda kaliflarni ko'ryapman, xikollarni ko'ryapman. Nima uchun? Boya aytib o'tib ketganimizdek, kalif misol uchun o'sha Flandr strakach quyonlarimizni bolalarni boqib berishga menga juda zarur. Ular 7 dan 13 tagacha Flandrlarimiz tug'ganda 4 ta bolasini xikolga beramiz. Xikol quyonlar go'sht yo'nalishida eng zo'r quyon hisoblanadi. Bolaga qarash instinkti ham o'ta yuqori darajada. Yaxshi bolaga qaraydi, bexato bolaga qaraydi. Hozirda savdosi chaqqon burgund quyonlari bor yoki poltavskiy quyonlari bor. Poltavskiy quyonni boqib ko'rmaganman, lekin burgund quyoni bolaga qarashda ozgina kaprizni quyon ekan. Tug'adi, gnezdo yasaydi, hamma ishlarni qiladi, lekin quyoncha 20 kundan bo'lgandan keyin bitta quyonchalar o'lib ketaveradi. Sababini topolmayapmiz. Sababi shu ekanki, quyon shunchaki bolasini emizmaydi. Bu Leyla opada nima qildim? Qarasam, Leyla opada ham oldin bo'lgan ekanda, 50 ta bor edi dedi. U qochirish men uchun problem edi, deyapti-da. Qochishi qiyin masala edi dedi. Birdaniga hammasini sotib oldim dedi, xikolga o'tdim dedi. Shunga nima qilyapman? O'ziga yarasha hamma quyonni xarakteri bo'ladi, o'ziga yarasha kaprizi bo'lar ekan. Buni ham endi sekin-asta bilib boryapmiz. Xo'p, hozir sizda nechta kalif nima uchun? Xikolni yoniga. O'zi biznesni boshlashimizda go'sht yo'nalishiga boshlamoqchi edik. So'yib, o'sha go'shtni juda ham lechebniy, misol uchun shifobaxsh, insult, sahar yoki operatsiyadan yangi chiqqan insonlarga yoki yosh bolalarga, immuniteti past bo'lgan bolalarga quyon go'shtini tavsiya qilishadi. Shu
Shuning uchun quyon go'shtini yetishtirib beradigan bir ferma qilish niyatimiz bor edi, lekin taqdir taqozosi bilan zotga o'tib ketdik. O'sha vaqt kalif ham olgan edik. Kalif ham go'sht, ham zot yo'nalishiga kiradi. Kalifni ham yaxshisi, misol uchun o'sha pigmentlari, qoshlari va tumshug'idagi maska, quloqlari va o'zini chiroyli stoykada ushlab turishi, misol uchun chem go'shtga sotilgandan ko'ra uni oyog'i bilan go'sht narxidan 3 barobar yoki 2 barobar ko'proq pul beradigan o'zini ishqibozlari bor ekan. Shu akalarimiz talablariga binoan o'sha kalifni olib keluvdik. Bo'lmagan taqdirda go'sht bo'lmasam zotga deb sotamiz deb. Tushunarli. Demak, agar to'g'ri tushungan bo'lsam, quyonni tirigi ko'proq daromad keltiradi zotga bo'lsa, chem so'yib go'shtini bergandan ko'ra. To'g'rimi? Misol uchun mana shu hozir hikol quyonimiz tana vazni 4 kilo bo'lsa, bu so'yiladi, skidga chiqadi kalla, oyoq, teri va ichidagi tana ichki a'zolari va 1 kilo 8 gram yoki 2 kilo go'sht chiqishi mumkin. Uni go'sht hisobiga misol uchun hozirda katta fermalarda 85 ming so'm bo'lsa, O'zbekiston Samarqandda 120 ming so'mdan sotilinadi. 240 ming desak agar, mana shu quyonni hozir oyoq bilan sotsak 300 mingdan ziyodaga ketadi. 300 mingdan ziyodaga 300 mingdan ziyodaga ketadi. Qarang, shu o'rtada bir savolni aytmoqchiman. O'zimga ham qo'ng'iroq qilishdi, erinmasdan. Bu yaxshi albatta. So'rashadi, quyonni go'sht yo'nalishiga boqdim, ko'payib ketdi. Endi yaxshi bilamiz, quyonni shunday olib kata-kata tashlasangiz ko'payib ketmaydi. Shunday. Endi ularni hisob kitobini aytish kerak-da. Ko'payib ketdi, go'shtni nima qilaman deydi. Qayerga sotsam bo'ladi deydi-da. Samarqand aholisi uchun samarqandliklar qayerga sotsa bo'ladi? Endi Toshkent tushunarli, Farg'ona, Namangan tomonda katta ferma bor, u yerda ham tushunarli. Samarqandda qayerga sotsa bo'ladi go'shtini? Endi har bir mahsulot ishlab chiqarayotgan odam birinchi navbatda uni sotishni bilish kerak, qayerga sotish. O'zimizda misol uchun tanish akalarimiz bor, vrach, katta doktor qarindoshlarimiz bor. O'sha bemorlariga tavsiya etadilarki, mana shu quyon go'shtini iste'mol qilib turing muntazam ravishda, haftada bir bor. Chunki tarkibida xolesterin 0, protein esa juda yuqori darajada. Taklif qilish kerak kasalxonalar atrofidagi stalovoylar, yemakxonalar, shunaqa joylariga, misol uchun o'sha vrachlarga aloqaga chiqib, o'sha bemorlaringizga meni quyonlarim tavsiya qilishlaringiz mumkin deb ular bilan hamkorlikda ishlasa yoki men o'zimizda Samarqand vokzal aeroportining oldida ham quyonchik kafesi bor. Quyonchik kafe. Faqat quyon go'shti kafeda faqat quyon go'shti sotiladi. Quyon mahsulotidan cheklanmagan miqdorda qabul qilishadilar. Faqat har xil quyonlar emas, yaxshi bir misol uchun yeyishga yaroqli hashaka quyonni go'shtini shuna tishlaganingizda rezinkaga o'xshab qoladi. Suyak tishlaysiz. Bularda esa go'sht bo'ladi. O'shanaqa quyonlarni qabul qilib olishadilar o'sha. Tushunarli. Xo'p, hozir hikollarni bolalari ham bormi, bolalagani ham? Yoki hozirda yo'qmi? Hikollarni bolalari bo'yi aytib o'tib ketganimizdek, misol uchun Flandr tug'adi, hikol tug'adi. Hikolni boshqa bir quyonchilarga, boshqa bizlar bilan birgalikda quyon boqib yurgan akalarimizga shunchaki berib yuboramiz. Bu quyonlari tuqqan bo'lsa, o'sha tug'gan quyonlarni tagiga tashlab qo'yadilar. Shuning uchun ko'pincha menda hikolni bolalari bo'lmaydi. Bor. Qachonki o'sha Flandr bilan hikol bir vaqtda qochiriladi, Flandr tug'maydi, hikol qoladi. Boya aytganingizdek Flandr pustoy bo'lsa, nima bo'ladi? Bu tug'adi. O'sha jarayonda hikol bolalari menda bor. Bo'lmasa boshqa holatda yo'q. Mana bu yerda lekin bor, mana shu bolalarchalari bor menda. Sunnat aka, qarang, nima uchun kalif ham zotga ham go'shtga ketadi? Men eshitdim, kalifni boyka deb qo'yishadi. Nimaga aynan boyka? Haqiqatan ham juda ko'p savollar bo'ladi, nimaga boyka? Men ham xuddi shu savolni berganman. Menga shu quyonni sotgan akamiz esa mana shu quyonni shuni ko'rsatib, mana shu holatga shuna qo'yganlar, bo'lib tushundim deganman. Boykaga ko'rsatib. Tashqi ko'rinishi haqiqatan boykaga o'xshagani uchun, o'sha kino qahramoni o'shanga o'xshagani uchun shunaqa laqab qo'yishgan. Laqabi bu. O'zi asli boyka, necha yil oldin o'sha boyka laqabli kalif quyon, adashmasam, agar xato bo'lsa tomoshabinlar o'zlari to'g'rilashga o'xshadilar.
5 yoki 6 yil oldin qaysidir akamizga, toshkentlik akamizga boyka o'sha laqabli kalif quyon kirib kelgan va hozirgacha o'shani bolalaridan toza zot ushlab kelinmoqda. Boya kaliflarning pigmenti haqida gapirdingiz. Bitta shularning pigmentini aytib bera olasizmi? Strakashni aytdingiz, mana unaqa pigmenti bo'lishi kerak. U kaliflarda qanaqa pigment bo'lishi kerak? Kaliflarda misol uchun maskasi tumshug'ini qoplagan bo'lishi kerak. Quloqlari qora, kalta, quloq uzun emas, kalta quloq, oyoq, qo'l, oyoqlari va dum qismi qora hisoblanadi va qosh atrofida mana bu yerda qora qoshlari o'sishni boshlaydi. Yevro standartda toza maunchi katta bo'lib o'sgan qoshlar brak hisoblanadi. Bizada esa oqqo'l mana bu yerlargacha qosh bosib ketgan bo'lsa hamma o deb qarsak chalib zo'r qo'yan ekan deb aytishadi. Zo'r brak ekan deb. Yo, brak emas. Maqtab bo'lishadilar. Lekin xohlagan kalif ishqibozlardan so'rash mumkin. Yevro standartda misol uchun uncha katta qoshlilar yo'q. U bizada bor unaqa qoshliklar. Yevro standartda katta misol uchun qoshi, misol uchun tumshuq atrofidan sal ko'z atrofidan katta qoplagan bo'lsa, uni vestibuka qabul qilishmaydi. Tushunarli. O'zi me'yorda bo'lishi kerak. Mana azizlar, qisqacha, lo'nda, qo'ldan kelgancha kommentariyada kelgan savollarga ham javob topdik degan umiddaman. Kimga agar Flander, Strakach toza zotlaridan kerak bo'lsa, bemalol Sunnat akaga Jasu brendi ostida murojaat qilishinglar mumkin. Pastda barcha ma'lumotlar qoldiriladi. Telegram kanal, Telegram gruppa va nomerlar bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Yana qaytib kelamiz, Xudo xohlasa.